Assalomu alaykum tug'anlar, bizning kanalning ko'ruvchilari. Bugun 20-mart, qisir uylar tartayinchi. Bizning kanalga qattarliklar qattalib like bosib qo'yingizlar. Qisir aka bular? Qancha otasiz? 55 ming so'm deyapti aka. Qancha so'rashdi aka? 51 ga sotib olibdi, qarangizlar. Çok. Qancha? 38 mingga sotib olindi we. 38 ming bo'libdi tug'anlar. Bo'zmi aka bu? Bo'zmi? Qanchadan otasiz? 100. Qancha so'rashdi aka? 86 ming. Sotib olibdi tug'anlar aka. Qanchadan otasiz aka? 55 dan otamiz. 55. 55 ming deyapti tug'anlar. Tek. Ya qancha oldi aka shu? Qancha? 90 ming so'm deyapti tug'anlar. Qarangizlar. Taqsir siz qanchadan otasiz? 60. Qancha berishdim aka? Qancha emi? 50 mingga sotib olibdi aka. Qanchadan otasiz aka? 65. Qancha yosh aka shu? 8 oylik deydi-ku. 8 oylik. Hamma yoqda. Siz qanchadan otasiz aka? Bu yoqda-ku. O'zini ham bir tortib qo'ydi shu bilan. Ka o'gizni qanchadan otasiz o'gizni? 135 Juva. Qancha yoshdan emas shu? Полторашка-da. Полторашка, 1,5 yosh. Qancha so'rashdi aka? Siz bo'lsin. 126 ga sotib oladi degan. Ya buqalar kimdan aka buqalar? Mo sizdanmi aka? Yo'q, u meniki. Qaysi siz aka? Qo'ygan. Bunalarmi? Qanchadan bo'ldi aka? Qanchadan deyapsiz? 97. Qaysi 97? No 97. Buni 86. 86. 83. 83. Narxi 43 mi? Mo eka bo'lmadi. Ha. Bo bo'lganmi, sotilganmi? Sotilmadi. Sotilyapti tug'anlari. Sotilyapti yarmiga. Siraja bar. Aka qanchada olasiz shuni? 180. 180. 3 yosh o'xshaydi aka. 4. 180 ming so'm. Qancha berishdan aka? 140 ga sotilyapti aka. Xo'sh. Shu qancha ekan? Esi yo'q ekanmi? Boqmasinmi? Taqsir, qanchada olibdi shuni? 114,5 bo'ldi. 114,5 ming. Oldingizlarmi? Qancha kiloga hisobladingizlar, qanday bo'ldi? Shu turishi. Turishiga? Yaxshi. Кайсы баа болду, ага? Сыр баасы. Ушул. Канча болду? 111ге. Канча деди өзү, ака? 130 миң. Тыгылып калыптыр буга буга. Бука. Шу канча деп атат, ака? 150ге бермеген экен. 150ге сатылып атыптыр да. Жана 117 экен. Сатылдыбы? 417ге сатылыптыр. Сагына жакшы. Сага akang olib qo'ygan egiz novvos ekan. Таргылды канчада аласыз, ака? 100. Бул эгиз дейт го, ака. Эгизи ham барбы? Канча сурашты? Egizi menman да. А? Канча сурашты эми ушуну? 77. 77ге. O'zini bitta olib qo'ygan. Болдуму? To'xtab, siz to'xtang. 93 bo'ldi. Bo'ldi, men gapim oling. Men so'raman. Agar yo'q, bo'ldi deb sizdan bo'ldi. Bo'ldi, gapim oling. Menga bir so'm foydasi yo'q mana shu. Qaysi bo'ldi, aka? Qaysi bo'ldi, aka? Qaysi? Ola. Ola qancha chiqdi? 92 93 ga desa olib aytadi. Hozir qo'lim bo'sh. Endi molga bo'shadi. 90 Maga. 93 deyapti, 90 ga olmayapti hozir. Sotildi o'shanda? Saz shunday bo'libdi, tuganlar. 100 qancha borasiz?